Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalining ashaddiy muxlislari, qadrli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun kartalar bilan birga bajariladigan 3tagina fokuslarni sizlarga ko'rsataman. Va har doimgidek video rolik davomida mashhur fokuslarni sizlarga qo'ldan kelgancha o'rgatib boraman. Albatta kanalimizni kuzating, kanalimizdan yiroqlashmang, qanaqa fokuslarga qiziqasiz. Albatta shu haqida kommentariyaga yozib qoldiring. Siz xohlagan fokuslarni kelasi safargi video rolikda men sizlarga ko'rsatib berishim mumkin. Marhamat, fokuslar tomosha qilamiz va o'rganamiz. Ajoyib fokus, to'g'rimi? Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokus sir qanday? Fokus sirini aytaman, video rolikni diqqat bilan kuzatishda davom eting. E'tibor bering, meni qo'limda Toothpick. Har qanday kartadan bu fokusni bajara olasiz. Bu yerda qo'l chaqqonligi kerak. Kartani mana ko'ylak tomoni qo'lingizga qaraydi, yuzi oldi tomoni sizga qaraydi. Nariga sizdan u tomonga qarab turadi. Kartani mana bunday qilib tutib olasiz. Nomsiz o'rta barmoq va bosh barmog'imiz mana bu qismi kartani tutib turadi. Karta mana bunday kamalik shaklda turishi kerak. Bunday emas. Mana bunday. Bu panjalar kartani yashirib turadi. Kartani egamiz biroz, egamiz va mana bosh barmoq bilan kartani yuqoriga, mana bosh barmoq bilan kartani yuqoriga itaramiz. Mana karta mana bunday turibdi. Kartani biroz egamiz, bosh barmoq bilan yuqoriga itaramiz. Bu oldidan mana oldidan mana bunday ko'rinadi. Bu fokus siri edi, bu birinchi qismi. Ana endi fokusning ikkinchi qismi. Kartani men o'ntaryapman, ko'ylak tomonini sizga qaratyapman va barmoqlarim bilan kartani yashiryapman. Karta shu holatda xuddi havoda uchayotgandek ko'rinyapti. Aslida mana buni siri mana bunday qilib ikkita bosh barmoq bilan kartani harakatlantirib turibman. Qo'llaringiz mana bunday turishi kerak, mana. Mana bunday turishi kerak. Bunday emas, mana bunday. Mana. Kartani ikkita chetiga bosh barmog'ingizni qo'yib, xuddi kartani havoda uchirayotgandek qilib ko'rsatishingiz kerak. Biroz mashq qilasiz, albatta sizda ham xuddi mana shunday bo'lib fokus o'xshaydi. Bu fokus red. Qanday qilib degan fokus. Albatta bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokus sirini aytaman, video rolikni kuzatishda davom eting. Fokus siri bu yerda kartani qanday qilib tutishingizga bog'liq. Kartalarni aniqrog'i kartalarni men aralashtiryapman har xil usulda. Siz ham xohlagan usulingizda aralashtirasiz. Oddiy kaloda bu fokusga kerak bo'ladi. Buni ro'parizda turgan odamga yoki o'tirgan holatda tepadan qarab turgan odamlarga ko'rsatishingiz mumkin. Ro'parada turgan odamga men fokusni ko'rsatyapman. Kartani mana bunday qilib tutyapman. To'g'ri emas, mana bunday. Mana kukulon turish kerak va barmog'imni bosh sochimga ishqalayapman. Xuddi zaryad olganday qilib kartaga bosh barmog'imni qo'yyapman. Bu yerda chaqqonlik bilan jimjiloq barmog'ingizni chiqarib olasiz. Agar kartani siz bunday tutsangiz, jimjiloq barmog'ingiz ko'rinadi. Buni yuqorida turgan odam pastga qarab turganda stol ustida o'tirib ko'rsatishingiz ham mumkin. Endi qarang, ro'parada men qanday bajaryapman. Qo'limni qo'yyapman, kartani bunday uklon tutyapman, jimjiloq barmog'imni chiqarib olyapman. Mana.
ro'parada turgan odamga kartani uqulon qilib ko'rsatishingiz kerak va qo'lingizni biroz pastga tutishingiz kerak. Yondan mana bunday holatda turibdi mana. Yon boshingizda turgan odamlar bu fokusni sezib qoladi. Faqat ro'parangizda turgan bitta-ikkita odamga fokus ko'rsatishingiz mumkin. Va yana kartani men tutib olyapman. Xuddi karta havoda uchib turgandek, bitta barmog'im yopishib turgandek ko'rinyapti. Ana endi men jimjilog'imni yana tezda olyapman-da. Chaqqon harakatlar bilan fokusni kartalar aralashtirib yakunlayapman. Bu fokus siri. Fokusni legendar desek ham bo'ladi. Bu fokusni hattoki Dinamo ham bajargan. Bu trukni siri qanday? Fokus sirini aytaman, diqqat bilan videorolikni kuzating. Fokus siri bu yerda yana chaqqonlik kerak bo'ladi. Men bitta karta, xohlagan kartani tanlab sizga ko'rsatyapman. Mana shu paytda men kartani bosh barmog'im bilan bittasini suryapman. Kartani men bitta kartani sizga ko'rsatib chalg'itib turgan paytimda bu qo'limdagi kartalarning eng ustki qismini men bosh barmog'im bilan suryapman va jimjiloq barmog'imni mana shu karta tagiga qo'yib olyapman. Bu fokuschilar tilida break holati deyiladi. Mana kartani mana bunday tutyapman. 3 ta barmoq turibdi, bosh ko'rsatkich barmoq ustki qismida mana bunday tutyapman. Bosh barmog'im bilan kartani biroz suryapman-da. Jimjiloq barmog'imni karta orasiga mana bunday qilib kartani solib adeni qo'yolyapman. Ana endi men bu kartani sizga ko'rsatgan paytim bu harakatni bajardim. Kartani orqasini oldini qilib koloda ustiga qo'yyapman. E'tibor bering, ikkita karta bu yerda ajralib turibdi, break holatda. Ana endi men bosh barmog'im bilan kartani suryapman, tekislayapman va e'tibor bering, mana bu o'rta barmog'im bilan bu chetini, bosh barmog'im bilan bu chetini ushlab olyapman. Men ikkita kartani ushlab turibman. Orqadan bu ko'rinmaslik kerak. Oldidagi odamga orqasidagi karta. Ana endi kartani qimirlatyapman. Qimirlatgan paytimda nomsiz va bu ko'rsatkich barmog'im bilan kartani mana aylantirib olyapman. Mana kartani qimirlatganimda mana aylantirib olyapman. Va yana darhol koloda ustiga mana shu ikkita kartani qo'yyapman. Qo'ygan paytim eng ustidagi kartani surib olib ko'rsatyapman. Orqasida hech narsa yo'qdek qilib ko'rsatish uchun. Aslida hozirgi karta buni orqasida turibdi. Bu fokus siri edi, menimcha tushundingiz. Tushunmagan bo'lsangiz, albatta videorolikni orqaga qaytarib ko'ring.